Assalomu alaykum domla, qarzdorlikdan chiqish uchun qilinadigan duolarda o'qiladigan nafl namozlarda aytib bersangiz, debdilar. Avvalo, barcha salom berayotgan birodarlarimizga o'zi umumiy qilib va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bu yerdagi bitta narsaga diqqatimizni qaratadigan bo'lsak, ya'ni bu g'oyibona ishlar, ya'ni qarzdan chiqarish, qanaqadir Allohdan keladigan yana boshqa ishlar, yordamlar g'oyibona ishlar. Ikkinchi g'oyibona bo'lmagan narsa halol mehnat qilib turib Allohdan umid qilish. Qarzdan chiqishlik uchun birinchi qarzni to'lashlikka qasd qilish kerak. Payg'ambar alayhisolamning sahih hadislari bor. Kim qarzni to'layman deb xolis amal qiladigan bo'lsa, Alloh taolo u bandani qarzini to'lamasdan o'lishligiga izn bermaydi degan. Demak, qarzingizni to'lamay turib o'lmaysiz. Agar xolis qarzdan to'layman mana shu qarzim bo'ynimdagi omonat deb turib shu narsaga kirsangiz, Alloh taolo sizga shunaqa imkoniyatni beradi, mana shu dunyoda ko'zingiz tirikligi mahalla. Endi ikkinchisi duo haqida. Duo degani Allohdan iltijo qilish degani. Iltijo qanaqa bo'ladi desa, eng yaxshi iltijo Allohdan samimiy tushunib turib so'raladigan iltijo. Ya'ni xolis ishonib beradimikin, bermaydimikin deb turib so'raydigan emas. O'zi ashnaqa deb so'raydiganlarni Alloh taolo ashnaqa deb so'ramasa beraman deyapti. Ya'ni ishonib so'rasa beraman deyapti. U zotga duo qilgan mahalimizda bizni shunday bir yaqin eshitadiki, o'rtada hech kim bo'lmaydi. Shuning uchun qanaqadir xos bitta duoda aytib, mana shu duoda sen qarzingdan qutulasan deyilmaydi. Haligi dinimizni bir ba'zida bir g'alati narsa qilib olamizda, hali kohillarni qiladigan ishlarga o'xshatib olamiz. Dinimiz unaqa din emas. Robbimiz bizni eshitadigan Rob, tilimizni tushunadigan Rob. O'zbekcha duo qilsangiz ham tilingizni tushunadi. Faqat duo qabul bo'ladigan o'rinlar deganda amallaringiz xolis bo'lgan o'rinlar. Shunaqa o'rinlarni g'animat bilgin deydi. Masalan, kechasi turib olib namoz o'qib so'radingiz. Odatda kechasi turib olib o'zingiz yakka Robbingiz bilan namoz o'qiyotgan mahalingizda asosan xolis bo'ladi. Buni hech kim ko'rmaydi, birovga ko'rsataman desa. Men bir ko'rsatib qo'yay ularga, kechasi turib olib mana uyqudan ketish qanaqaligini deyman desangiz hech kim yo'q. Xo'ja ko'rsinga ish qiladigan odam kechasi turib olib namoz o'qimaydi avvalo bo'ladi. Endi aytib berish uchun o'qishi mumkin. Kecha bilan kechqurun tahajjud mahalida bir deb aytib beradiganlar bor-u, hatto yozib qoladiganlar bor. Endi ularni ham hammasini riyokor demaymiz. Lekin o'shnaqangi narsa, yashirin narsalarni aytmanglar. Faqat ibrat uchun bo'lsagina aytinglar. Ya'ni farzandlarga tarbiya uchun, yo'qsam bir shunga undashligi uchun aytishlik riyo emas, joiz. Endi sizni savolingizga qaytsak, qashnaqa xolis bo'lgan mahallarda duo qiling Robbingizga. Ko'p-ko'p duo qiling. Ichingizdagi hamma narsani so'rang. Nafaqat qarzingizni, boshqa musulmonlarning qarzlarini ham so'rang. Chunki bitta musulmon xolis ikkinchi musulmonga duo qilayotgan mahalida Alloh taolo bir farishtani jo'natadi va Allohumma amin deb, ya'ni ey Allohim mana shu duolarni qabul qilgin deb turadi. Va xuddi shu birodari uchun xolis so'rayotgan narsasini o'ziga ham bergin deydi. Faqat xolis bo'lsin, samimiy bo'lsin. Ya'ni birodaringizni haqiqatda qarzdan qiynalganini ko'rib, shuni haqqiga bir duo qilsangiz, Alloh taolo farishtani jo'natib qo'yadi, sizga ham haqqingizga farishtalar duo qiladi. Ya'ni shunaqangi o'rinlarini ushlang, ya'ni kerak bo'lgan o'rinlari bor-u, duoni qabul bo'ladi deyotgani xolis bo'lib qoladigan mahallarda topingda ana shu mahallarda ko'p-ko'p duo qiling. Atayin bir o'zingiz tushunmaydigan bir iboralarni keltirib shuni 7000 marta aytsang hojating ravo bo'ladi, boshqa degan narsalardan uzoqman. To'g'risi o'sha fikrlar agar sahih bir hadislarda o'shini ta'kidlab kelmagan bo'lsa, umuman o'shunaqa narsalarni ma'qul ko'rmayman. Shuning uchun Allohga qilinadigan duo xolis qilinadi. Bir marta qilsangiz ham duoni Alloh eshitaveradi. Uni 7000 marta tasbihdan o'tkazish shart emas. O'zi odatda 7000 marta qator o'qigan odam uni xolis 7000 marta o'qilmaydi. Bu o'zi bunday insoniylik tabiatiga teskari ish. Shuning uchun bir marta o'qiysizmi, uch marta o'qiysizmi, duoingizni o'zingiz tushunadigan qilib Robbingizga qiling.
nafaqat qarzingizni, barcha hojatlaringizni so'rang. Alloh so'ralishni yaxshi ko'ruvchi zot va so'raganlarda albatta so'roviga ijobat qiluvchi zot.